Assalomu alaykum. Bir minutga mumkinmi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xolos aka kechasiz. Bitta qisqagina savol beramiz. Savolimizga to'g'ri javob bersangiz, ajoyib kitob yutib olishingiz mumkin. Eshitasizmi? Nima kulyapsiz? Ya. Ko'ryapsiz nimani biz? Qara, eshit. 1 kg necha metrga teng? A 100, B 1000. 1000. Не сдавайся, дружище. Не сдавайся. Удачи. Топ-топ.